بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رسول الله صلى الله عليه وسلم أتدلر: إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. إنسان الجسد ده بر برجة إتبار أجر أصلح بسه بدن حمجة إصلاح بلده. agar u buziladigan bo'lsa badanni hamma joyi buziladi, u ham bo'lsa qalb dedilar. Odamni odam qilib turadigan, odamni yaxshi qilib turadigan ham qalbi bo'lsa, yomon qiladigan ham qalbi bo'ladi. Insonni boshqarib turadigan asosiy narsa mana Rasulullohni shahodatlari bilan bu qalb ekan. Shu Rasulullohni hadislaridan kelib chiqib biz qalb haqida suhbatlashishlikni davom etyapmiz. Alloh taolo o'zi muvaffaqlardan qilsin hammamizni. Eshitganlarimizga, aytganlarimizga amal qilishlikni Alloh taolo nasib qilsin. Odam borki o'zi yaxshi yashashlikni xohlaydi. Har bir inson hayotida barakalik, yaxshi, to'lin to'kis bo'lib turib, hech nimadan kam bo'lmasdan yashashlikni xohlaydi. Bu insonni fitratidagi Alloh subhanahu va taolo yaratgan narsa bu. Hech bir odam yo'qki, illo o'sha odam yaxshi yashashlikni xohlaydi. Alloh subhanahu va taolo bizlarga yaxshi yashashlikni o'rgatdi va yerni yaratgan paytda yerda butun barakalarni yaratdi. Alloh taolo yerni va yerdagi ozuqalarni 4 kunda yaratdi va u yerga baraka berdi. Va qaddara fiha aqwataha va baraka fiha deydi Alloh taolo. Va baraka fiha va qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyam sawa'an lis-sa'ilin. Alloh taolo yerga baraka berdi. Yer o'zini barakotlarini chiqardi. Mana shu bilan yerda hayot boshlandi. Keyin odamlarning gunohlari tufayli, odamlarning fasodlari tufayli yerda baraka kamayib ketaverdi. Butun yaxshiliklar hammasi yo'qolib ketaverdi. Yil o'tgan sayin vaqtga qarab odamlardagi yaxshiliklar, yerdagi yaxshiliklar kamayib ketaverdi. Bu Alloh taoloning sunnati, bir qoidasi bo'ldiki, qachoniki bir odamlar yaxshi bo'lsa, o'sha paytda yer o'zini barakasini chiqardi. Qachon yomon bo'lsa, baraka orqaga qarab ketaverdi. Buni tarixda o'qib biz ko'raveramiz. Baraka eng yaxshi holatga chiqqan payti Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning davrlari edi. Odamlar baxtli hayotda yashadilar. Hech bir kishidan, odamdan qo'rqmasdan, hattoki shu darajagacha borib qoldiki, mu'minlar bir-biriga: "Meni molimni shunday ikkiga bo'laman, xohlagan tomoningni sen tanlab olasan" deb o'zini topgan molini ikkiga bo'lib, o'zini mu'min birodariga, muhojir birodariga berib yuboradigan darajagacha chiqildi. Va mana bunday holatdan Alloh taolo ularga evaz qilib xotirjamlik hayotini berdi. Ibodatlar necha barobar ziyoda bo'ladigan, eng katta barakasi ular Rasululloh bilan yashashligi bo'ldi ularning. Va mana shu bilan odamlarda hayot ketaverdi, ketaverdi, buzilib ketaverdi. Hozirgi paytgacha keldik mana. Hammamiz shikoyat qilayotganimiz mana shu barakani ko'tarilib ketganligi, vaqtdan baraka ko'tarilganligini shikoyat qilamiz. Bir kun o'tib ketadi, hech narsa qilinmaymiz. Umrlardan baraka ketib qoldi. Bir necha yashagan odamlarni ko'rasiz, 60 ga kirgan, 70 ga kirgan odamlarni ko'rasiz. Hayotda hech bir narsaga ulgurmagan. Na bir ta'lim olgan u odam. Na bir ibodat qilib ulgurgan. Alloh taolo keyinini xayrli qilsin hammamizga. O'tgan narsa o'tib ketdi, nima bo'lsa ham. Lekin bundan buyog'iga shu hozirdan boshlab ko'zimizni ochib, hozirroq harakatni samarali bo'lishligini, eshiklarini biz istashligimiz kerak. Oxir zamon bo'lgan paytda, hozirgi davrlar o'zi hadislarning ishoralariga qaraganda o'zi yaqinlashib qolgan ko'rinadi. Isa alayhisalomning tushishlik vaqtlari. Dajjol chiqadi, dajjol haqida gapirdik batafsil ancha-muncha. O'sha dajjol tushgandan keyin, dajjol chiqqandan keyin Isa alayhisalom tushadilar va dajjolni o'ldiradi Isa alayhisalom Babulut degan joyda. Bu Falastindagi Babulut degan joyda Iso alayhissalom Shomga tushadilar. O'sha paytda Dajjol ham o'sha yerda bo'ladi. Shu bilan Dajjol Iso alayhissalom ko'rgandan keyin qochar ekan. Babulut degan joyga borganda, hozirgi Falastindagi joy, o'sha joyda Iso alayhissalom uni o'ldiradilar. Shu bilan butun yer yuzidan kofirlar hammasi o'ldiriladi. Yerda yana shunchalik xotirjamlik, shunchalik baraka, xayr yana qaytib keladi o'sha paytda. Abu Nuaym Hilya kitobida va Daylami zikr qiladilar. Suyuti o'zini jomiyasida chiqargan Sahihul Jami'da
rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan abu hurayra roziyallohu anhu rivoyat qilib aytadilar: "Tuba li aysin ba'da al-masih yu'zanu lis-sama'i fil-qatr va yu'zanu lil-ardi lin-nabati hatta law buzirat al-habatu ala as-safa lanabata." Iso alayhissalom tushgan paytdagi hayot qanday ham yaxshi dedilar. Osmonga izn beriladi, yomg'irlarni yog'diradi. Yerga izn beriladi, yer o'zidagi butun ekinlarni ko'kartiradi. Hattoki tosh ustiga agar don sochilsa, o'sha tosh don ko'karib chiqadi degan ekanlar. Hattoki bir kishi sherni oldidan o'tib ketadi, u sher unga zarar bermaydi. Bir ilonni bosib oladi, u ilon unga ziyon bermaydi. Odamlar o'rtasida bir-biriga gina gudrat, hasad qilishlik, g'azab qilishlik degan narsa bo'lmaydi. Mana bu yerda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xotirjamlikni juda ham bir nihoyiy ko'rinishini ko'rsatib beryaptilar. Hozir misolda sher bilan ilonni keltirdilar. Bu ikkalasi hayotda odamlar ulardan omon qolmagan mahluqotlar. Hatto shunday katta hayvon ham, sher ham oldidan bir kishi o'tib ketaversa hech qanday zarar bermaydi va ilonni oldidan o'tsa zarar bermayapti demayaptilar. Ilonni bosib olsa hech narsa qilmaydi deyapti. O'zi odatda ilonni bosib olsa zarar bermay qo'ymaydi ilon. Oldidan o'tsangiz indamasligi mumkin. Lekin oyoq bilan agar ilonni bosib olinsa, o'sha paytda ilon o'zini himoya qilishlik uchun o'zi tabiatan vahshiy hayvon bo'lib ham unga hujum qilingan paytda, zarar yetkazilgan paytda u albatta hujumga o'tadi ilon. Shunchalik omonligidan ilonni bosib olgan paytda ham ilon ziyon qilmaydi degan. Mana bu hissiy omonlik bu narsa. Va ma'naviy omonlikni aytayaptilarki, odamlar o'rtasida bir-biriga hasad qilishlik, bir-birini yomon ko'rishlik, bir-biriga g'azab qilishlik bo'lmaydi dedilar. Bu ham hissiy xotirjamlikni ko'rsatib beryaptilar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sifatlab beryaptilar va ham ma'naviy xotirjamlikni, yaxshilikni sifatlab beryaptilar. Imomul Munaviy rahimahulloh aytadilarki, bu hadisdan maqsad odamlarni qanchalik fasodi ko'paysa, shunchalik yomg'ir va o'simliklar man qilinishligi. Yomg'ir yog'may qolaveradi, o'simliklar ko'karmay qolaveradi. Hattoki sepgan donini ololmaydi dehqonlar. Buni sababi shu gunohlarimiz sababli bo'ladi. Shuning uchun ham biz o'tgan majlislarimizda aytdikki, olim kishiga dengizdagi baliqlar ham istig'for etadi. Nimagaki u olimni foydasi shu dengizdagi baliqlargacha va inidagi chumolilargacha uni manfaati yetib boradi. Aljaza umin jinsil amal deb yaxshilik qilinganga ular ham yaxshilik bilan javob beradi dedik. Hattoki odamlarni agar amallari poklanib, yana yaxshilikka qarab qaytsalar, Alloh taolo o'zini yaxshiligini qaytaradi. Hattoki baraka shu darajagacha bo'ladiki, bitta anorga katta bir jamoat to'yadi, bitta anorni po'stlog'idan bir jamoat soyalanib o'tiradi, bitta uzumdan chiqqan bir vash hosili bitta tuyaga yuk bo'ladi. Va bitta qo'ydi sog'ilsa bir ahli baytga yetadi. Agar tuya sog'ilsa bir jamoatga, agar bir sigirni bir marta sog'ib olinsa, o'shaning usti katta bir mahallaga qavm qarindoshlarga yetadi deydi. Mana bu narsa yerning barakasi qaytib kelishligidan. Demak, biz uchun eng katta narsa yaxshi yashashlikka harakat qilishlik uchun bu narsa albatta o'zining eshigidan kirishligimiz kerak ekan. Alloh taolo Qur'oni Karimda bayon qilib aytdiki, agarda qishloq ahli iymon keltirib taqvo qilganlarida edi, biz ularga osmon va yerdan barakalarni ochib qo'ygan bo'lardik. Bu yerda ko'p takror aytdik, barakalar deb jam bilan aytayapti. Bitta baraka emas, barakalarni ochib yorardik degan. Agar barakalar osmondan ochilsa, yerdan ochilsa, insonlar butun takidan ham, ustidan ham, takidan ham barakani o'rtasida qoladi. Buni birdan bir kaliti nima ekan? Iymon va taqvo ekan. Insonning eng katta amali qalbi bilan bo'ladigan amal bo'ladi. Biz mana shu uchun bu suratni bu yerga chizib qo'ydik. Bu inson qalbini biz tushunishligimiz. Bu narsa albatta shu dalillardan o'qib o'rganib qaralinganda tasavvur qilishlikni yaqinlashtirishlik uchun mana shu holatga kelinadi. Inson quloqi va ko'zi bilan ko'rgan ma'lumotlarni miyasida uni tushunib, tadabbur va tafakkur qilib, miyasida yaxshilab tushunsa, u narsa tushungan narsasi uni qalbiga kelib tushadi, fuad deb ataladigan joyga ilm bo'lib tushadi. Mana shu qalbiga tushgan ilm u ma'rifat bo'ladi. Insonda ma'rifat hosil bo'lgandan keyin u ma'rifatdan albatta nima amal chiqadi. Bu amalni birinchisi Allohga iymon keltirishlik bo'ladi. Eng katta amal, eng katta qalb amallarini sharti shu. Allohga bo'lgan iymon bo'lmasa, u qalb forig' qalb bo'ladi, bo'sh qalb bo'ladi.
vahshiylarga uya bo'lgan in bo'lgan uyga o'xshaydi u qalb. Agar Allohga bo'lgan iymon bo'lmasa, Allohga bo'lgan iymon bo'lgandan keyin u qalb yorishadi. U yorishgan qalbdan boshqa qalb amallari mana Allohga tavakkal qilishlik, Allohga umid qilishlik, Allohdan qo'rqishlik, Allohni yaxshi ko'rishlik, Rasulullohni yaxshi ko'rishlik, Allohni yaxshi ko'rganlarni yaxshi ko'rishlik. Mana bu narsalar hammasi o'sha qalb amallaridan bo'ladi. Bu qalb amallari mana bu ilmdan, qalbdagi ilmdan hosil bo'ladi. Qalbdagi ilmga shayton shubhalarini tashlash bilan hujum qiladi. Qalbdagi amal joyiga esa hujum qayerdan bo'ladi? Shahvatu nafsdan. Odamning shahvatlari o'sha amal joyiga hujum bo'ladi. Ikkita hujum insonning hayotida to'xtamasdan bu jangga uchrab turadi. Shubhatu shayton, ya'ni shayton o'zining vasvasalarini soladi va shahvatu nafs odamning qalbiga doim kelib turadi. Mana shu qalbda amallaridan keyin tashqaridagi amallar kelib chiqadi. Birinchi o'rinda inson qalbidagi amal boshlanadi. Biz mana shu uchun ham o'sha qalb amallari haqida suhbat qilyapmiz. Bu narsada qancha ko'p gapirsak, qancha ko'p takrorlasak, shunchalik yana ham oldingiga qaraganda tushuncha ko'payib boraveradi. Men o'ylaymanki, oldingi birinchi suhbatlarimizdan ko'ra hozir bizda katta bir tasavvur paydo bo'lyapti qalb tushunchasi haqida. Qalbni amali eng katta amal bo'lganligi uchun barakani ham eng kattasi shu qalb amallariga bog'langan bo'ladi. Albatta, ko'chadan bir ozorni olib qo'ysangiz ham shu sizga qanchalik darajada baraka bo'ladi. Ko'chadagi ozorni bir olib qo'yishlik, bu qalb amali emas bu. Ko'chadagi ozorni olib qo'yishlik kerak bo'lsa oyog'ingiz bilan bir tepib o'tib ketishingiz mumkin. Yo'lda odamlarga ozor berayotgan narsani oyog'ingiz bilan bir turtib yuborsangiz chekkaga o'tib qoladi. Tamom, odamlar undan zarar ko'rmaydi. Bu ham sadaqa bo'ladi. Bu ham sizga qanchalik darajada baraka xayr keltiradi bu narsa. Va undan ham kattasi qalb bilan bo'layotgan narsa bo'ladi. Mana shu nimadan kelib chiqib biz o'tgan majlisimizda Nabiy sallallohu alayhi vasallamni yaxshi ko'rishlik orqali baraka kelishligi haqida gapirdik va Alloh taolo bergan narsaga rozi bo'lishlik haqida gapirdik. Keyin saxovatun nafs haqida gapirdik. Ya'ni saxovat haqida gapirdik. Ya'ni baxillik bilan bir narsani olmaslik haqida gapirdik va rozi bo'lishlik haqida gapirdik. To'rtta narsa gapirdik. Birinchi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning muhabbati, keyin rozi bo'lishlik, keyin nima? Molni saxovat bilan olishlik, isrofin nafs bilan olmaslik. Bugungi aytadiganimiz sidiq haqida. Sidiq ya'ni rost gapirib, mana shu rost gapirishlik sizning hayotingizda qanchalik darajada o'zgarish bo'lishligi to'g'risida ozroq bir suhbat qilamiz. Alloh taolo bizni hammamizni foydalantirsin. O'zi rost gapiradiganlardan qilsin. Rost gapirishlik o'zi, sidiq o'zi nima degani? Bu haqda hali inshaalloh darsimiz davomida tushunib boramiz. Sahihayinda Hakim ibn Hizam radhiyallohu anhu hadisda, ya'ni Buxoriy va Muslim rahimahulloh rivoyat qiladilar. Hakim ibn Hizamdan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Al bay'ani bil khiyar ma lam yatafarraqa." Yoki bo'lmasa boshqa rivoyatda "hatta yatafarraqa." Fa in sadaqa wa bayyana burika lahumo fi bay'ihima wa in kadhaba wa katama muhiqat barakatu bay'ihima. Savdo qiluvchi odamlar, sotuvchi va oluvchi ikkalasi ham bir-biridan to ajralib ketguncha ikkovsi ixtiyorda bo'ladi. Xohlasangiz siz narsangizni sotasiz, xohlamasangiz sotmaysiz. Men ham xohlasam unisidan sotib olaman, xohlamasam sotib olmayman. Ikkovimiz ham ixtiyordamiz. Endi shu bay bo'lgandan keyin ikkovimiz ajralib ketsak, ikkiga qarab men siz narsangizni sotib oldim, pulni berdim, siz narsani oldingiz. Ikkovimiz ajralib ketdikmi, tamom ixtiyor ketdi. Endi men qaytib borib ber narsamni deyishga haqqim yo'q. Siz qaytib kelib turib, ber pulimni bo'ldi, men olmas ekanman o'ylab ko'rsam. Beshlikka haqqingiz yo'q, ikkiga qarab ajralgandan keyin tamom ish tugaydi degani. Hozir Rasululloh aytayaptilarki, agarda shu ikkalasi savdo paytida narsani ayblarini bayon qilsa va bayon aytib to'g'ri gapirsa, fa'in sadaqa va bayyana, to'g'ri gapirib bayon qilsa, ularni bay'iga Alloh taolo baraka beradi. Agarda ular ayblarini yashirsa va yolg'on gapirsa, ularni baylarni barakasi o'chiriladi. Bu ma'lum bir arzimagan bir dirhamlar, arzimagan bir chaqa tangalar foyda keltirayotgan bir narsadagi bir narsa bu. Bay bu. Bu baydan bir narsa sotaman, kerak bo'lsa arzimagan mashinani sotishim mumkin. Shunda ham men yolg'on gaplar bilan sotishligim mumkin yoki rostini aytib sotishligim mumkin.
buni hatto mana shu narsada ham baraka bo'ladi deyapti rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Bu hozir qalb amali emas bu. Bu shunchaki bir zohirda bo'layotgan amal. Agarchi zohirdagi amalga shunchalik bo'layotgan bo'lsa, qalbda bo'layotgan sidiqga, qalbda bo'layotgan rostgo'ylikka siz o'zingiz tasavvur qilavering qanchalik darajada baraka bo'lishligini. O'zingiz sidiq deganda Ibn Qayyim rahimahulloh aytdilarki, sidiq 3 turli bo'ladi. Birinchisi sidiqul qaul, bu og'izdagi rost gapirishlik. Ikkinchisi sidiqul amal, bu amalda to'g'ri o'sha to'g'ri bo'lishlik. Uchinchisi sidiqul niyya, sidiqul hal deganlar Ibn Qayyim, ya'ni sidiqun fil nawaya, qalbdagi sidiq. Asosiy narsa inson qalbidagi sidiqdan boshlanadi. Hozir mana shu qalbda qalb amallariga sidiqni ham yozib qo'yishimiz kerak. Agar insonning qalbida sidiq bo'lsa, sidiq degani rostlik, rostgo'ylik degani. Agar inson qalbida rostgo'ylik bo'ladigan bo'lsa, mana shu rostgo'yligidan tilidagi rostlik kelib chiqadi. Tilidan to'g'ri gapirishlik kelib chiqadi. Va qalbidan sidiqi bo'lgan kishi, tilida to'g'ri gapirgan odam albatta to'g'ri amallarni qiladi. Demak, 3 ta sidiq ham bir-biriga bog'liq, ikkalasi qaul bilan, til bilan amal, bu ikkalasi kelib turib qalbdagi sidiqqa bog'lanadi. Agar qalbizda odam haqiqatan Alloh taoloni tasdiqlagan bo'lsa, bu qalbdagi sidiq shunday narsaki, Alloh taologa yaxshi gumon qilishlikdan kelib chiqadi bu narsa. Kim yolg'on gapiradi? Kim o'zini sotayotgan narsasida shu aybini aytib, "Men shunda shunday shunday aybi bor" deydi. Kimiki Allohni Razzoq ekanligiga, rizq Allohni qo'lida ekanligiga qattiq ishongan kishigina to'g'risini gapiradi. O'sha narsasini bayon qiladi. Chunki u odam biladiki, buni aldab sotsa uni barakasi bo'lmasligini va uni undan ko'p pul kelgan taqdirda ham agar rizq Allohdan, u Alloh taqdir qilgan narsasi bo'ladi degan odam hech qachon shoshilmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, jangga jihad boshlanishligidan oldin Rasululloh aytgan ekanlarki, ashoblarga hozir Ruhul Qudus meni qalbimga vahiy keltirdi. Biror bir kishi o'zini rizqini komil yemaguncha o'lmaydi. Sizlar Allohdan taqvo qilinglar va talab qilishlikda chiroyli talab qilinglar dedilar. Inna Ruhul Qudus nafaxa fi ruhi. أن النفس لن تموت حتى تستكمل رزقها فاتقوا الله وأجملوا في الطلب dedilar. Allohdan taqvo qilinglar va rizqni dunyoni talab qilishlikda juda ham chiroyli yo'l tutinglar dedi. Demak, mana shu ta'limotni olgan kishi qalbidan haqiqatdan shu narsaga ishongan odam tashqarida yolg'on gapirmaydi. Yolg'on gapirdimi, demak uni bilingki qalbida bir narsa bor degani. Qalbida kazzobligi bor bo'lgan, nifoqi bor bo'lgan kishi tashqarida yolg'on gapiradi. Hattoki agar tili bilan to'g'ri gapirsa ham, agar qalbi bilan yolg'onchi bo'lsa, o'sha odam kazzob deyiladi. Munofiqlar kelib turib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga, "Biz guvohlik beramiz, siz Rasulullohsiz" degan paytda Alloh taolo aytdiki, "Alloh guvoh bo'ladiki, bu munofiqlar yolg'onchi" dedi. Munofiqlar o'sha paytda to'g'ri gapni gapirgan edi. "Idza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la Rasululloh" Vallohu ya'lamu innaka la rasuluhu vallohu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Agar munofiqlar sizning oldingizga kelib aytishsaki, "Biz guvohlik beramiz, siz Rasulullohsiz" desalar tili bilan, Alloh biladi sizning rasul ekanligingizni, lekin Alloh guvohlik beradiki, munofiqlar yolg'onchidirlar dedi. Munofiqlarni nima bilan yolg'onchi deyapti? Ularni tili bilan to'g'ri gapni gapiryapti, "Siz Rasulullohsiz" deyapti u gaplari. Lekin o'sha gaplarini ham yolg'onchi deyapti, chunki ularning qalbi Rasululloh deb ishongan yo'q edi. Demak, asosiy narsa inson qalbidagi sidiqni bo'lishligi ekan. Alloh taolo sidiqni nifoqni bir tarafiga qo'ydi. Liyajziyallohu sodiqina bi sidqihim va yu'azzibal munafiqina in sha'a aw yatuba alayhim dedi. Alloh taolo rost gapirgan kishilarni rostliklari bilan ularga mukofot berishligi uchun va munofiqlarga jazo berishligi uchun dedi. Sahihayinda shayxon chiqargan hadisda Abu Hurayra radhiyallohu anhu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilib aytadilar, munofiqni alomati 3 ta. Munofiqni alomati 3 ta. Agar gapirsa yolg'on gapiradi va agarda u
omonat qo'yilsa omonatga xiyonat qiladi, agar va'da qilsa va'dasiga xilof qiladi. Uchalasi bir-biriga yaqin bo'lgan amallar. Ya'ni o'shani asosiysi yolg'onchiligi uni. Qalbida u chunki yolg'onchiligidan o'zi kofir bo'lib turib, men mu'minman deb odamlarga oshkor aytib yuradi, u yolg'onchi o'zi aslida. Demak, mana shu yolg'onchiligidan u o'rganganligi uchun gapirsa agar yolg'on gapiradi, agar omonat berilsa omonatni yeb qo'yadi, xiyonat qiladi. Va agarda va'da qilsa va'dasiga xilof qiladi. Boshqa rivoyatda keladi, munofiqning alomati 4 ta deb keladi. Shu uchalasini aytib, yana va ida xosama fajar. Agar birov bilan husumatlashib qolsa, haddidan oshadi degan. So'kinib boshqa mavzudan chekiga chiqib ketadi. Bu munofiqning alomatlaridan biri bo'ladi. Demak, munofiqlikni bir pallaga qo'yibdi Alloh taolo va sidiqni bir pallaga qo'yibdi. Qo'yibdi. Bu degani munofiq odam hech qachon sodiq bo'lmaydi degani. Va buni aksi. Haqiqiy rost gapirgan odam munofiq bo'lmaydi. Gunohlarning eng kattasi, eng boshlanishligi o'sha qalbdagi kasallikki, bu yolg'onchilikdan boshlanadi. Odamning qalbida yolg'onchilikka bo'lgan bir joy bor, kasallik bor. Bu kishi yolg'on gapiradi, ertaga yana yolg'on gapiradi, ertaga yana yolg'on gapirib sekin-sekin yolg'on gapirib-gapirib Allohning huzurida kazzob deb yozib qo'yiladi. Va buni aksi o'laroq va innal abda la yasduq va yataharras sidqa hatta yuktaba indallohi siddiqa. Va bir banda rost gapiradi, rostlikni qasd qilaveradi, hattoki Allohning huzurida bu siddiq deb yozib qo'yiladi. Demak, bu bir ertamanda turib, bir uxlab turib kishi rostgo'y bo'lib qolmaydi va bir uxlab turib kazzob bo'lib ham qolmaydi. Bu narsa riyozat bilan qalbni amalini kuchaytirishlik bilan bo'ladi. Har bir narsada rost gapirish, rost gapiraversa, rost gapiraversa, sekin-sekinlik bilan. Hattoki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir ayol o'g'lini chaqirayotganligini ko'rdilar. Haligi ayol qo'lida men bir narsa beraman degan. Haligi bola kelgan paytda Rasululloh aytlarki, "Rostdan ham bormi qo'lingda yo yolg'ondan chaqirding?" dedi. Xurmo bor qo'limda deganda, agar shuni bermaganingda yolg'onchi bo'larding deganlar. Hattoki farzandiga. Mana muhaddislardan keladi Buxoriy rahimahullohni manaqiblarida. Bir kishidan hadis eshitaman deb borgan paytlarida, u haligi otini chaqiraman deb turib, etagini ko'tarib, xuddi arpa borday qilib ko'rsatyapti ekan. Hali otni. Arpa bo'lmagan unda. Otni yolg'ondan aldab chaqirgan. Shunda Buxoriy rahimahulloh qarasalar, haqiqatda arpa yo'q, yolg'ondan chaqiryapti. Shu o'sha joyda tashab qaytib ketgan. Hadis eshitmagan odam. Bu hayvonniki aldayaptimi? Bu odamning tabiatida yolg'onchilik bor ekan degan. Demak, odam bir butun narsa o'zi. Xuddiki bir mexanizmga o'xshaydi odam. Buni asosiy boshqarayotgan narsa mana shu qalbi bo'ladi. Agar qalbida kazzoblik bormi? Bu odam albatta yolg'on gapirmay qo'ymaydi. Kimdir aldaydi baribir. Aldaydi, bir aldaydi, ikki aldaydi. Odam mana shu yolg'onchilik bilan o'sib katta bo'ladi. Hattoki yosh bolalar yolg'onchilik bilan o'sib katta bo'lgandan keyin, katta bir kazzobga aylanadi. Buni yolg'onchilikni ota-onasini o'zi o'rgatadi unga. Uyda o'tirgan joyda birov chaqirib kelsa, "Yo'q, devor" deydi. U chiqqandan keyin, "Dadam yo'q uyda" deydi. Kim aytdi desa, "Dadam aytdi" deydi. Ikkinchi safarga puxta bo'ladi keyin. U gap eshitadi. Nimaga sen rostini aytib qo'yding deb yana urishadi kerak bo'lsa uni. Keyin ikkinchi safariga kim aytdi desa aytmayman deydi. Yoki ikkinchi marta yolg'on gapiradi keyin. Birinchi dadam yo'q deb yolg'on gapiradi. Keyin kim aytdi desa yana boshqa yolg'onni gapiradi. Bu hali 4-5 yoshlik bola. Sekin-sekinlik bilan, demak bu yolg'on gapirsa ish yurishar ekan deb o'ylaydi bu. Mana shu bilan yolg'on gapirib katta bir kazzob bo'lib qolishdi hech gapimiz. Keyin u odam shikoyat qiladi. Odamlar bolasi tursin bessin pul topib kelganiga xursand bo'ladi. O'sha pulni topishlik uchun qancha odamni aldab kelgan bo'ladi. O'sha mansabga ko'tarilguncha qancha odamlarni qon qaqshatib yolg'onchi bo'lgan bo'ladi bu. Lekin bu xursandki, "Bolam mana pul topib keladigan bo'ldi" deb. Bu topgan pullari shu dunyoni o'zida unga azob bo'ladi hali oxiratga borishligidan oldin. Agar oxiratga borsa, u topgan narsalari olov bo'lib turib uni bo'yniga osilishligini agar o'ylasa bu odam, bu ishidan albatta qaytadi. Alloh taolo Qur'onda aytadiki, "Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib."
ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل. الآية أيتزون أيت والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عهدوا والصابرين في البأساء والضراء أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. yaxshilik degani sizlar boshlaringni u yoqqa bu yoqqa qarab turib harakatlantirishliklaring bir shaklda ko'rinishda yaxshiman deyishlik bilan bo'lmaydi. yaxshilik bu amaliy bo'ladi. yaxshilik kimda? Namoz o'qigan, zakot bergan. Bu ibodatlarni Alloh taolo sanayapti. Va keyin muomalatlarga o'tyapti. Va atal mala ala hubbihi va o'zi yaxshi ko'rib turib molni birovlarga, qarindoshlarga, miskinlarga, beva bechoralarga molni bergan odam. وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عهدوا عهد قيام بيتلرده عهدlarını bajaradigan odamlar va dushmanga yo'liqqan paytda qiyinchilik paytlarida kambag'alchilik paytlarida sabr qiladigan odamlar ana o'sha odamlar sodiq bo'lgan kishilar o'shalar deydi. Haqiqiy rostgo'y odamlar shu eng oxirgisini shunga kelib bog'ladi. Demak, eng katta ish bu rost gapirishlik, buni mana shu yuqorida aytilgan namoz o'qishlik, ro'za tutishlik, ahdiga vafo qilishlik, ehson qilishlik va hokazo ishlarni eng kattalarini sanab kelib turib, ana o'sha odamlar sodiq kishilar deyapti, demak shular hammasi sidiqni ustiga quriladi degan. Bu ishlar hammasi nimadan kelib chiqdi? Sidiqdan kelib chiqyapti. Agar bu odamning qalbida sidiq bo'lmaganda edi, bu ishlar kelib chiqmaydi. Namoz o'qishlik ham, ro'za tutishlik ham bularning hammasi. Odamlar hozir qalb amaliga e'tibor bermasdan turib, biz jaholat asrida yashayapmiz. Ilmni vositalari eng tarqalgan eng jaholat davrida yashayapmiz biz. Hozirgi davrgachalik ilm olishlikka qulaychilik bo'lmagan edi. Dunyoning narigi boshidagi odam Skype orqali yoki boshqa bir moslamalar orqali oldida o'tirgan odamdek ko'rib u bilan dars qilishligi mumkin. Hadislar kerak bo'lsa sizga bitta knopkani bosishlikka qarab turadi. Bossangiz o'sha hadis chiqadi. Cho'ntagingizdagi telefon mana hozir. Hamma narsa bor uning ichida. Illa sidiq. Sidiqdan boshqa hamma narsa bor, to'g'rimi? Hamma narsa bor buning ichida. Qur'on 30 bora necha xil rivoyati bilan bor. Hadislarni har xil nimasi bor. Qancha hikoyalar, qancha narsalar bor. Lekin kim foydalanyapti o'sha narsadan? Biz shunchalik darajada, bu darajada jaholatni yer yuzi ko'rmagan. Eng jaholatni cho'qqi darajasida yashayapmiz va ilm o'rganishlikni qulaychiligini eng cho'qqisida yashayapmiz, qiziq joy. Shunchalik katta imkoniyatdan zarracha ham foydalanolmay o'tib ketayotgan odamlarimiz biz. Katta bir daryoni ichida cho'kayotgan daryoni ichida o'tiribsiz, suvsiz, icholmaysiz o'sha suvda. Mana shu davrda yashayapmiz biz. Bundan foydalanolmay jaholat shu darajagacha yetdiki, odamlar o'zi qalbni tozalash degan narsa esdan chiqib ketdi odamlarni. Hatto tavba qilganlari ham faqat shaklda tavba qiladigan bo'lib qoldi. Bir umr odamlarni qahshatib odamlarni harom yo'l bilan molini yeb-yeb, oxiri pensiyaga chiqqandan keyin oq ko'ylaklarni kiyib, hajga borib kelib turib, yana o'shini boshqacharoq bir davom ettirib, masjidga borib olatdan keyin masjidda o'tirib turib o'sha ishini davom ettiradi. O'sha yerda ham shu bir yaxshilikka xizmat qilmaydi bu odam. Odamlar o'rtasini urushtirishlikka harakat qiladi. Yoki masjidga bir o'sha harom bilan topgan pulini ozroqqina masjidni bir joyiga sarflab qo'ysa, tamom o'sha odam shu masjid xo'jayinisi bo'lib qolishi kerak. Imomga buyuradi, muazzinga buyuradi, sen uni qilasan, sen buni qilasan deb turib. Va sal qo'yib bersa fatvo ham beradi o'sha odam. Fatvo berib odamlarga javob ham beraveradi birdan. Shu darajagacha agar e'tibor berib qarasak, bu odamni qalbida zarracha ham qalbda bir yaxshilik bo'lmagan, faqat hamma yaxshiliklar, nimalar ko'rinishlar tashqarida ko'rinishda qolgan. Va o'zini tavbasini shu bilan izhor qildi bu odam. Necha marta hajga borib kelishligini sanaydi. Falon marta hajga borib keldim deydi. Odamlarga ehson qiladi. Ko'p-ko'p guruchlar damlab oshlar qilib berishligi mumkin. Lekin bu yaxshiliklari hech bir o'ylab ko'rmaydiki, qalbida hech kim ko'rmagan paytda kechasida 2 rakat namoz o'qidimi shu odam? O'qigan bo'lsa ham ittilab chiqib odamlarga gapiradi. Bugun namoz o'qib yotuvdim, falon deb narsa bo'ldi deydi. Yo'q, ro'zaman deydi bir narsa desangiz. Bir joyga yuring, boraylik desangiz, ya ro'za edim deydi. Ro'zani bu yerda hech ahamiyati yo'q aytishlikni. Yo'q, aytish kerak, albatta ro'za tutdimi, u odam aytish kerak. Agar o'shandan gap chiqmasa, chiqarib olib aytadi.
bugun ro'za edim men deb aytishlik uchun bir gaplarni chiqarishlik uchun aytadi. Bu narsalarni agar qarasangiz, hammasining sababi o'sha qalbni amallariga biz e'tibor bermasligimizdan bo'ladi. Eng katta narsa qalbda bo'ladi. Demak, Sidiq ibn Qayyim rahimahulloh aytganlaridek, uch turli ekan, uch turli bo'lar ekan, eng asosiysi sidqun fil niyya fil qalb. Qalbda u taqvo manshirda bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytlarki, "At-taqvo ha huna." Taqvo mana bu yerda bo'ladi. Oxirat kuni ma'lum bo'ladi kimni qandayligi. Minbarda turib odamlarga gapirayotgan odamni odamlar bu yaxshi odam bo'lsa kerak deb o'ylaydi. Lekin yaxshilik degani bu asosiy narsa qalbda bo'ladi. Buni Alloh biladi kimni qandayligini. Agar siz qalbingiz ixloslik bo'lsa, qalbingizda sidiq bo'lsa, albatta u tilingizdan chiqadi u narsa va tashqarida bu amallarda ko'rinadigan narsa bo'ladi. Yo'q, meni qalbim toza, Allohni yaxshi ko'raman desa-da, tamomiy Allohni buyruqlarini umuman bajarmasa, Allohni yaxshi ko'raman desadan keyin Allohni g'azablantirayotgan amalni qilsa, bu inson fitratiga teskari bo'lgan ish bu. Biror bir inson yo'qki, illo o'sha odam birovdan rizq, agar bir foyda talab qilsa, o'sha odamni rozi qilishlikka harakat qiladi. Bu inson tabiatida bor bo'lgan narsa. Hech bo'lmasa unga yaxshilik qila olmasa, uni achchig'ini chiqarmaslikka harakat qiladi. Bermay qo'yadi o'sha narsasini deydi. Demak, bu odam rizqim Allohdan deb bilgan odam Allohga yaxshi ko'rinishlikka harakat qilish kerak. Hech bo'lmasa Allohga yaxshi ko'rina olmasangiz, yomon Allohning g'azabini keltirmang. Ana bunga ishonmagan odam bo'lsa, Alloh bilan ishi yo'q, Allohni g'azablantirib bo'lsa ham, bundan ham yomoni Allohning nomini o'rtaga qo'yib, qasam ichib shu turbistlik narsasini pulini, tovarini o'tkazishlikka harakat qiladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Muslim chiqargan hadisda Al-halifu manfaqatun lis-sil'ati mamhaqatun lil-kasbi degan. Boshqa rivoyatda mamhaqatun lil-barakati degan. Ya'ni qasam ichishlik bu narsani, tovarni sotishlikka sabab bo'ladi va barakani o'chishlikka sabab bo'ladi yoki kasbni o'chishlikka sabab bo'ladi. Odam qarangki, qanchalik darajagacha boryapti. Inson tabiatan o'zi, masalan, sizdan menga manfaat kelishligini men o'ylasam, iloji boricha sizga kulib gapirib, sizga yaxshilik qilishlikka harakat qiladi. Inson o'zi shunaqa o'zi. Yo hech bo'lmasa sizni g'azablantirmaslikka harakat qilaman. Bir noto'g'ri gapirib olsangiz ham, yo siz mana bunday demoqchi edingiz-da deb qo'yaman. O'zi noto'g'ri gapiryapsiz. To'g'ri yo gapingiz, lekin sal boshqacharoq bo'ladi deb qo'yaman. Sizdan foyda kelganligi uchun menga. Ana bu insonlarni rozi qilgan odamning holati bu. Demak, Allohga iymon keltirgan odam, rizq Allohdan keladi degan odam, Allohga gumonini chiroyli qilgan odam, Allohga gumon chiroyli qilgan odam Allohdan rizq keladimi? Allohdan boshqa odam sizga rizq bermaydimi? Nima qilasiz odamlarga yolg'on gapirib? Allohni g'azablantirib. Bu haqiqiy johil odam degani. Allohni g'azablantirib, odamlarni rozi qilishlikka harakat qiladi. Agar kimda-kim shunday qilsa, Alloh taolo uni sharmandasini chiqarib qo'yadi va shunday qilyapti ham, ko'ryapmiz ham bu narsani. Kazzob bo'lgan tijoratchi odam ozroq vaqt ichida odamlar ichida mashinnik degan nomni olib, bu yolg'onchi, bu aferist ekan deb, u savdolari ham yurishmay qoladi o'sha odamlar. Yolg'onchiligidan o'sha odamni. Bu narsani hammamiz o'zimiz tajribamizda ko'rib o'tiribmiz. Imom Ahmad va Tirmiziy rahimahumulloh chiqargan hadislarda Abu Kabshatul Anmori radhiyallohu anhu dan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar. Rasululloh uzun hadisni aytib turib, shuni bizga kerakli joyini, dunyo 4 nafar odamniki dedilar. Dunyo 4 nafar odam. Bir kishi borki, Alloh taolo unga ilm bergan va mol bergan. Bu odam bu ilmini va molini Alloh yo'lida sarflaydi. Molini kerakli joylarga sarflaydi va ilmini Alloh uchun bandalarga o'rgatadi. Mana bu eng oliy, dunyodagi eng oliy martaba dedilar. Va yana ikkinchi bir kishi borki, Alloh taolo unga mol bermagan, ilm bergan. Bu kishi aytadiki, agar menda ham falonchiga o'xshab mol bo'lganda edi, men ham shu yaxshi joylarga sarflardim. Desa, bu niyati bilan, niyatida sodiq bu kishi. Demak, bular nimada ajrda ikkalasi teng dedilar. Hali hech narsa qilmasdan turib, niyati bilan teng bo'lyapti. Va uchinchi bir kishi borki, Alloh taolo unga mol bergan, unga ilm bermagan. Bu odam haligi molni bilganiday bir bemaza joylarga sarflayveradi.
bo'lmag'ir joylarga sarflayveradi. Bu odam eng yomon manzilatdagi odam. Ilmsiz holatda molini xayoliga kelgan narsaga sarflaydi. Mana bu eng yomon martabadagi odam uchinchisi bu. To'rtinchisi bir bandaki Alloh taolo unga mol ham bermagan, ilm ham bermagan. Bu odam aytadiki, agar Alloh taolo menga mol berganda edi, mana fosiqqa o'xshab men ham bir mazza qilib yashardim deb haligi yomon odamni amallarini niyat qiladi. Rasululloh aytdilarki, ular gunohda teng dedilar. Niyati bilan. Hali hech narsa qilgan yo'q, o'zi kambag'al, uyda o'tiribdi. Kerak bo'lsa to'shagida yotibdi, yotgan joyida o'ylab yotibdi. Agar pulim bo'lganda edi, falon-falon harom ishlarni qilardim men ham. Degan bo'lsa, o'sha yotgan joyida gunohkor bo'lib o'tiribdi o'sha odam. Demak, bilaveringki, bu qalbni amali qo'l bilan qilinadigan, a'zolar bilan qilinadigan amallardan bir qancha chandon savobi ham ko'p va gunohi ham ko'p ekan. Bu asl bu narsa. Amal qilmasdan turib o'sha darajagacha yetib qo'yishligi mumkin odam. Hozir masalan, bizda ilm yo'q. Lekin meni ilmim bo'lganda edi, men mana shu bosh xizmatlarni qilardim deb turib, rostdan siz qalbingizdan o'tsa, inshaalloh o'sha qilmasangiz ham qilgan odamlar bilan teng bo'lasiz. Lekin sharti o'shani sidiq bilan aytish kerak. Quruq gapirib qo'yish bilan ish bo'lmaydi. Unday degan odam ozroq bo'lsa ham ilmga harakat qiladi. Ozroq bo'lsa ham o'sha vaqti bor bo'lgan paytda ilmga harakat qiladi o'sha odam. Vaqtimiz bo'lgan paytda boshqa narsalarga vaqtlarni sarflayveramiz. Lekin bir boylarni ko'rgan paytda bu boy baxil bu bermaydi kambag'allarga deb gapiramiz. Vaholanki u saxiylik qilmaydi deb gapiramiz. Vaholanki bu gapiruvchi odamni o'zi saxiylikni birinchi boshlash kerak. Biz kecha aytgandik-ku Ibn Qayyim rahimahullohning gaplarida saxovat ikki turli bo'ladi. Bittasi nima edi? Eng olisi odamlarning qo'lidagi narsadan saxiy bo'lish dedik. Bu kambag'al odam birovning narsasini olmasligi o'zi bir saxovat. A boy ikkinchisi o'sha boy bo'lsa boyligidan berishlik saxovat degani. Demak, saxiylikning eng kattasi boyda emas, kambag'alda bo'ladi birinchi o'rinda. Birovning qo'lidagi narsadan umidvor bo'lmaslik bilan bo'ladi. Sidiq bilan Alloh taolo bir qavmlarni yuqoriga ko'taradi va ba'zi bir qavmlarni o'sha sidiqi yo'q uchun pastga tushiradi Alloh taolo. Eng Qur'ondagi eng katta sidiq martabasi, eng katta martaba o'sha sidiq bilan kelgan. Qur'onda sidiqni 5 ta o'rinda zikr qilib kelgan. Va qur robbi adkhilni mudkhala sidiqin va akhrijni mudkhala sidiq. Mukhraja sidiq. Adkhilni mudkhala sidiqin va akhrijni mukhraja sidiq. Ey Rabbim, meni sidiq o'ringa kirgizgin va sidiq joydan chiqargin degan. Demak, Qur'onda 5 ta aytilgan, shuni aytib o'tamiz. Mudkhala sidiq va mukhraja sidiq va maq'adu sidiq va qadamu sidiq va lisanu sidiq. O'sha hammasini sidiq deb kelgan. Arab tilida sidiq degani quvvat ma'nosidan chiqadi. Yoki boshqa ma'nosi sidiq degani juzlari bir narsa bir-biriga qo'shilib komil bo'lsa sidiq deyiladi. Arab tilida o'zi sidiq degani shu lug'atda aslisida bir narsani komil bo'lishligi degani. Komil bo'lishligi baytu sidiqin deyiladi. Baytun sodiqun deb turib agar fatha bilan baytun sodiqun deyilsa, bu uyda hamma imkoniyatlari bor degani. Masalan, bir uyda hamma qulaychilik, suv bor, gaz bor, yorug'lik bor, hamma havo yaxshi, issiqligi joyida, sovuqligi joyida bo'lgan hamma sharoitlari bor bo'lgan uyni baytun sodiqun deyiladi. Agar o'sha sharoitlari yana ham sifatda, javdatda yana ham komillashsa, baytu sidiqin deyiladi. Demak, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga duo qilishlikka Alloh taolo buyuryaptiki, va qur robbi adkhilni mudkhala sidiqin va akhrijni mukhraja sidiq. Bu oyatni tafsirida Hasan al-Basri rahimahullohdan kelgan tafsirda aytadilarki, mudkhala sidiq va mukhraja sidiq degani, mukhraja sidiq bu Makka. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Makkadan Madinaga hijrat qilish paytlarida tushgan bu. Meni shu yaxshi joydan chiqargin va yaxshi joyga kirgizgin degan ma'noda aytgan. Ba'zi mufassirlar aytishganki, mudkhala sidiq deganligi bu umumiy bu gap. Har bir sizni chiqishligingiz, masalan, uydan chiqishligingiz sidiq bilan bo'lsin va borib kiradigan joyingiz sidiq bilan bo'lsin, dunyoga kirishligingiz sidiq bilan bo'lsin, chiqishligingiz sidiq bilan bo'lsin, oxiratga kirishligingiz sidiq bilan bo'lsin degan.
cho'ntagingizga kiradigan pul sidiq bilan kirsin, chiqadigan paytda sidiq bilan to'g'ri joyga chiqsin degani. Sizni quloqingizdan kiradigan ma'lumot sidiq bilan kirsin, chiqadigan paytda sidiq bilan chiqsin degani. Buni aksi eng buzuqlik ishlatadigan gapi yolg'onni ishlatadi. Samma'una lil kazibi va akkaluna lis suht. Yolg'onni ishlatadilar ular. Haromni yeydilar va chiqargan paytda undan ham ko'ra yomonroq narsani chiqaradi. Og'zidan chiqadigan gapni gapirib bo'lmaydi ba'zi odamlarda. Faqat so'kish va birovning o'rtasini buzishlikka harakat qiladi. Va mu'minlar buni aksiga buyurildiki, ularga kiradigan narsalar ham to'g'ri yo'l bilan to'g'ri narsalar kirsin va chiqadigan narsa ham to'g'ri narsa bilan chiqsin. Hattoki ayollar erdan chiqib erga tegish paytida ham shu narsani aytsa bo'ladi. Bir erdan chiqishlik paytida to'g'ri yo'l bilan chiqsin, ikkinchi erga kiradigan paytida to'g'ri yo'l bilan kirsin degan. Har bir narsa bir joydan ikkinchi joyga ko'chib o'tish paytingizda ham bir uydan ikkinchi uyga ko'chib o'tyapsiz, siz o'sha ko'chib o'tish paytida sidiq bilan chiqib keting. Patronlarigacha kesib ketmang o'sha uyni. Ha, ketyapman-ku deb turib, buzgan joylaringizga shunday panel qoplab, u yoq bu yoq qilib turib, yopishtirib chiqib ketib qolishingiz mumkin. U egasi sezmay qolishi ham mumkin, lekin siz sidiq bilan chiqing o'sha yerdan chiqqanda. Va kiradigan joyingizga bu yerda 2 kishi yashaymiz, yo'q, bu juda ham yaxshi turamiz biz deb turib, keyin 20 kishi kirib olib turib, uy egasiga bildirmasligingiz mumkin. Lekin mudxala sidiq bo'lsin kirishligingiz ham va chiqishligingiz ham muhroji sidiq bo'lsin. Bu uyda deysizmi, xotinda deysizmi va boshqa narsalarda hamma ishda bizni hayotimizni qamrab oladi agar buni yaxshi tushunsak. Bizni hayotimiz o'sha mudxali sidiq va muhroji sidiq bo'ladi. Hayotimiz boshlanishidan oxirigacha mana shu narsa bilan bo'ladi. O'zi insonda hayoti yo bir narsa keladi va ketadi. Hayot shu narsa o'zi. Sizga bir xabar keladi va sizdan bir xabar chiqadi. O'sha xabar kelish paytida sidiq bilan kelsin va xabar chiqish paytida sidiq bilan chiqsin sizdan degani. Sizga keladigan pullar to'g'ri yo'l bilan kelsin va sizdan chiqishda to'g'ri yo'lga qarab chiqsin degani bu. Va qadamu sidiqin inda robbihim deb keladi. Robbilarining huzurida qadamu sidiq bor. Qadamu sidiq degani bu sizdan oldin amallarni borib turishligi. Demak, mudhala sidiq va muhraja sidiq bu bizni butkul hayotimiz bo'layotgan bo'lsa, qadamu sidiqin bu oxiratda oborib qo'ygan amallaringiz bo'ladi. Va lisanu sidiqin bu odamlarni sizga bo'ladigan maqtovlari bo'ladi. Mana bu ham insonga katta berilgan mukofot bu. Ibrohim alayhissalom shu duo bilan duo qildilar. Va ja'alli lisana sidiqin fil akhirin. Va ja'alni min warafati jannati na'im. Meni mendan keyingilar uchun menga sidiq til qildi dedilar. Ya'ni sidiq til degani meni hamma odam yaxshilik bilan eslasin dedilar va Alloh taolo mana shu duosini javob qildi. Biror bir ummat yo'qki illo Ibrohim alayhisalomni yaxshilik bilan eslaydi. Hatto yahudiylar ham nasorolar ham har bir millat Rasulullohni nimani Ibrohim alayhisalomni yaxshilik bilan eslaydi. Sidiq bu xuddi lug'atda aytganimizdek quvvat bo'lgani kabi sidiq odamlarni umuman ustun bo'layotgan narsa bo'ladi. To'g'ri gapirgan odam albatta ustun bo'ladi agar dushmanlarining ustidan bo'lsa ham. O'sha 5-inchisi 5-inchisi nima? Sidiqning 5-inchisi mudhala sidiq va muhraja sidiq, qadamu sidiq va lisanu sidiq va maq'adu sidiqin inda malikin muqtadir. Alloh taoloning huzuridagi eng sidiq maqom bo'ladi, bu jannatdagi eng oliy o'rin bo'ladi. Demak, bizni hayotimiz sidiq bilan boshlansin, sidiq bilan tugasin, ani uni nariyog'ini Alloh beradi sizga. Qadami sidiqni, valisani sidiqni, fil akhirinni va maq'adu sidiqni inshaalloh Alloh taolo beradi. Mana shu bir kelgan sidiq bizni hayotimiz mana shu narsadan iborat bo'lishga harakat qilish kerak. Bu narsa inshaalloh albatta Allohning ne'mati bu narsa. Lekin biz harakat qilishligimiz mumkin bu narsaga. Allohdan so'raylikki, Alloh taolo o'zi sodiqlardan qilsin. O'zi nasib qilsin. Alloh taolo nasib qilmasa bu narsa qiyin narsa. Allohdan qattiq so'rash kerak. Arzimagan narsalarda ham yolg'on gapirib kazzobga aylanib qoldik hammamiz. Alloh taolo kechirsin. Mana shu narsalar agar kechsak biz qalbimizdagi o'sha kazzoblikni ketkizsak, agar inshaalloh bu inson qoviy bo'ladi. Biz aytganimizdek lug'atda sidiq degani komil bo'lishlik va quvvat ma'nosidan chiqqan. Firuzobodiy rahimahulloh aytadilar,
maqoisul lug'ada sidqun kalimasini aslisi as-sodu val-dal val-qof, bu uchta harf sodaqo degani, bu asluhu minal quvva deydi va shidda. Sidq bu shiddatdan, quvvatdan chiqqan arab tilida. Shuning uchun ham qayerda sidq ishlatilsa bilaveringki u quvvat ma'nosida keladi. Sodiq bo'lgan kishi albatta u o'sha gapi quvvatli bo'ladi. Sodiq bilan kozib bir-biriga, shuning uchun ham yolg'on gapirgan odam ko'zi o'ynoqlab turadi. Hattoki kofirlar ham o'shani yolg'onchi ekanligini bilib turadi. Yolg'onchiligi o'zi odamni shaklidan, turishidan bilinadi. Bir kishi hikoya qilib beryapti, bir kelib qoldi endi hikoyat. Bir kishi bittasini juda ham yomon ko'rar ekan. O'shani juda ham badnom bo'lib, yomon otliq bo'lishligini xohlar ekan. U imtihonlarda juda ham yaxshi topshiradigan, butun yaxshi solih kishi bo'lgan, talaba bolalardan. Keyin imtihon kuni, imtihon ketayotgan paytda mashinaga ozroq nasha tiqib olgan ekan boyaki. Yomon ko'rgan kishi buni badnom qilishlik uchun. Nasha tiqib turib, keyin milisaga telefon qilgan ekanki, falon raqamli mashinada nasha olib ketyapti, ushlanglar deb turib. Telefon qilgan. Bu Allohning qadari bilan u mashinasini balon teshilib yo'lda to'xtab balonni almashtiraman deb ochsa, o'sha nima zapaskasi yonida nima turibdi, nasha. Oq nimaga o'ralgan turib, keyin optidan keyin o'sha yerda qumlik joyiga otib yubordi yo'lda. Otib yuborganda balonni tuzatib ketishda yo'lda melisa ushlagan, butun titib hamma joyini titayapti ekan ko'pchilik. Keyin bu hayron bo'lib qarab turgan. Keyin nimani titayapsizlar degandan keyin ular melisa ishing emasin degan. Sizlar menga birov ayblagan shekilli bir narsani, bir oq narsani izlayapsizlarmi deganda, ha degan. Men uni otib yubordim yo'lda degan. Mashinamda turgan ekan, kimdir sop qo'ygan, uni otib yubordim men degan. Uni shu o'zini tutishlaridan, shaklidan melisalar bilganki bunda ayb yo'qligini. Borib qarasa o'sha qumlik joyda o'sha nasha bo'lgan, haligi telefon qilgan bolani o'zini ushlab olib kelib, nima qilsa bo'yniga olgan. Bu odamni o'zi haligi shakllarda o'zini tutishligida bu narsalar bilinadi. Sidiq bu quvvatdan chiqqa, hatto kofir bo'lgan odamlar ham. Mana Abu Sufyan, Hiraql Abu Sufyanni chaqirib turib, Rasululloh Hiraqlga xat yozgan, Islomga kelgan Hudaybiya sulhidan keyin Rasululloh butun dunyoni podshohlariga xat yozdilar. Hammamiz bilamiz tarixda. O'shanda Hiraqlga, Rumni kattasi, u Rum imperatori, katta imperatura bo'lgan ular. Butun dunyoni odamlari ularga bo'ysungan odamlar bo'lgan. Shunda bunga xat kelgandan keyin bu kim ekan bu odam degan. Bu Arabistondan bo'layotgan bo'lsa, qaraylarchi, bozorga kelgan bironta arab bo'lsa, ushlab kelinglar, so'raymiz degan. Shunda Abu Sufyon tijorat bilan Rumga borgan bo'lgan. Bozorda tijorat qilib yurgan joyida hamma arablarni ushlab ketgan ular. Oborib Qaysar, o'sha nimani Qaysar Hiraqlda oldiga olib borgan. Keyin Hiraql aytganki, bu sizlardan chiqqan odamni tanishlarmi degan, ha degan. Eng nasabi yaqin odam kim sizlardan deganda, Abu Sufyon menman degan. Chunki Abu Sufyon Rasulullohning amakivachchalaridan bo'ladi. Bo'lmasa demak sendan so'rayman ekan, sen bu yerda turgin degan. Qolgan odamlarni orqaga qo'yib qo'ygan. Agar men bundan bir narsalarni so'rayman, agar yolg'on gapirsa, sizlar orqada turib aytinglarki, bu yolg'on gapiryapti deylar degan. Keyin bir boshdan savolni boshlagan. Bu qissamiz uzun bo'lib ketadi, buni aytsak. O'shanda aytgan gapki, hech bu odam yolg'on gapirganmi deb so'raydi Rasulullohni. Yolg'on gapirganmi deganda, yo'q, uni biror marta yolg'onda biz sinab ko'rmaganmiz deydi. Abu Sufyon dushman bo'lib turib, kofir bo'lib turib, o'sha paytda shu to'g'risini gapiratishirdi. Mana bu sidiq quvvat ma'nosida ekanligini bitta katta dalili. Haqiqatda to'g'ri gapirgan odamga Alloh subhanahu va taolo shunday yaratgan ekanki, haqni botilni ustidan tushadigan qilib yaratgan ekan. Sidiq bu haqdan, kizib bu botildan bu narsa. Va qul ja'al haqqu va zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Haq keldi va botil ketdi degan. Demak, botilni ketishligi uchun haq kelish kerak degan. Qachon haq kelsa botilga joy qolmaydi. Bu uy haqniki. Uyga botil kirib olgan. Bu botil ketishlik uchun nima bo'lish kerak? Egasi kelish kerak. Bir egasi yo'q uyda yashab turgan odamga o'xshaydi u. Qachon bo'lsa ham qochib chiqib ketadi erdi. Har qancha o'rnashib olib bir necha yil tursa ham agar u uyda. Lekin sharti nima? Haq egasi kelish kerak erga. Va qul ja'al haqqu va zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Botilni odati ketib qolishlik o'zi. Yoki boshqa oyatda aytadi, va naqzifu bil haqqi alal batil fayadmaghu. Fa idha huwa zahiq.
biz haqni botilni ustiga tashlaymiz deyapti Alloh taolo. Fayadmaguhu, uni parchalab tutib tashlaydi degan. Xuddiki bir temirni shishani ustiga tashlaganday tasavvur qiling. Haq bir katta bir temirdek narsa bo'lsa, botil bir sinadigan shishadek narsa shunday ustiga tushgan paytda nima bo'ladi? Chilparchin bo'lib ketadi. Fayadmaguhu. Fa idha huwa zahiq, u ketib qoladi u. Demak, mana shu haq botilni ketishligi uchun haq kelishlik kerak. Bu sidiq haqdan bu narsa, bu shiddatdan chiqqan, hattoki buni misoli Abu Sufyon ham shunday Rasulullohga ziyon berishlikka haris bo'lib turgan kishi ham o'sha Hiroqilni oldida bu yolg'onchi bu deyalmadi. Birorta gap qo'shilmagan o'sha yerga. Bitta qo'shgan gapi shu bo'ldiki, u bilan urushdinglarmi deganda, ha urushganmiz degan. Urushlaring qanday bo'ldi deganda, urushimiz bir marta biz g'olib bo'lsak, bir marta ular g'olib bo'ldi degan. Bir marta biz, bir marta ular, lekin hozir biz u bilan sulhdamiz, lekin bilmayman u sulhda vafo qilami yo'qmi uni bilmayman degan. Lekin Abu Sufyon bilardiki Rasululloh vafo qilishligini. Bilmayman deb shu yerda yolg'on gapirdi. Bitta yolg'onim shu yerda tiqaldim degan. Chunki bu gapini yolg'onchi deyalmaydi orqada turganlar. O'shandan chiqqandan keyin Hiroqilni oldidan chiqqandan keyin Abu Sufyon aytgan ekanki, yolg'on gapirishlik, agar Abu Sufyon yolg'on gapirdi deb odamlardan gap eshitishlikni xohlamadim. Agar shu qo'rqinchi bo'lmaganda yolg'on gapirardim degan ekan. Qarangki, sayyid kishida o'sha ham kofir bo'lib turib yolg'on gapira olmagan. Rasulullohning haqiga. Rasululloh bilan hech kim duchma-duch kelgan paytda yuziga qarab gapira olmagan. Nimagaki Rasululloh sidiq bilan gapirayotgan kishi edi. Biror marta Rasulullohdan yolg'on gapirishlik tajriba qilinmagan. Hatto risolatdan oldin ham biror marta, shuning uchun ham Abu Sufyon kelib turib, o'sha yerda men bu odam to'g'ri gapiradi, hech odamlarni aldamagan deganda Hiroqil aytdiki, agar odamlarni aldamagan bo'lsa, bu Allohning nomiga yolg'on gapirmaydi degan. Odamlarniki aldamadimi, demak Alloh menga vahiy yubordi deb aldaydimi bu odam? Odamlarni haqida yolg'on gapirmagan odam Allohning haqiga hech qachon yolg'on gapirmaydi. U haqiqatan payg'ambar ekan degan. Agar sen aytgan gaplaring haq bo'lsa, meni mana shu oyog'im tagini ham u egallaydi degan. Aytganday bo'ldi ham. Butun Rum, hammasi forslar bo'ysunib, jizyasini Rasululloh nima bizni ummatga olib beradigan bo'ldi. Bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning haqliklaridan bo'ldi. Rasulullohga vahiy kelgan paytda birinchi bo'lib qilgan ishlari va anzir ashiratakal aqrabin vaqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin oyati nozil bo'ldi. Ya'ni odamlarni ogohlantiring deganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Safo tog'ining ustiga chiqib, "Ey Bani Fihr, ya Bani Fulan, ya Bani Fulan" deb Qurayshni urug'larini hammasini chaqirgan. Birorta odam qolmadi, hammasi Rasulullohning da'vatiga javob berib yetib keldi. Hatto kelilmagan odamlar elchi yuborgan. Borib ko'rib kechi nima bo'lyapti ekan. Shunda hamma yig'ilgandan keyin, "Sizlar menga ishonasizlarmi bir gap aytsam?" dedilar. "Ha, nimaga ishonmaymiz? Senga biror marta yolg'onni biz tajriba qilmadik. Nima desang ishonamiz" degan. "Agar mana shu tog'ning orqasida katta askar qo'shin sizlarga bostirib kelyapti desam ishonasizlarmi gapimga?" dedi. "Nimaga ishonmaymiz? Sen sodiq, amin odamsan-ku" degan. "Bo'lmasa men sizlarga Alloh tarafidan payg'ambar bo'ldim. Sizlarga qattiq alamlik azobdan sizlarni ogohlantiraman" degan paytda odamlar hammasi jim bo'lib qoldi. "Illa Abu Lahab, shuning uchun jamladingmi seni? Qurib ketgur" degan. Bu ham bu gapirgan gapi yolg'on ekanligi, Abu Lahabni o'zi nohaq ekanligini o'zi ham bilardi, atrofdagilar ham bilardi bu narsa. Shuning uchun ham Rasulullohning kechqurunlari Qur'on o'qigan paytlarida Rasulullohning uyini atrofida yurib, Quraysh kattalari Qur'on eshitib yurardi. Hatto bir-biri bilan uchrashib ham qolardi Qur'on eshitishlikda. Yoki Qur'on tugagandan keyin ketishlikda, uyiga ketish paytida bir-birini yo'lda uchratib qolardi. "Qayerdan kelyapsan? Sen men bir joydan kelyapman. Sen chesa men boshqaga boruvdim. To'g'risini ayt, Qur'onga boruvdingmi eshitgan desa, ha" dedi. "Endi bunday qilmaylik, chunki biz bu yerda Qur'on eshitib yuratgan bo'lsak, boshqa oddiy odamlar ko'rgan palonchilar Qur'on eshityapti ekan deb Makkada Qur'on tarqalib ketib qoladi. O'sha uchun biz kelmasligimiz kerak, bo'pti, va'da qildik" deb ertasi kuni yana uchrashib qolar ekan o'sha yerda. Shunchalik darajada bu haq ustun bo'ladi. Har qanday botil odam bo'lsa ham, siz agar to'g'risini gapirsa, sizni gapingiz ustun bo'ladi. Bu sidiq payg'ambarlarning sunnati bu narsa. Payg'ambarlarning yo'li bu haq bu. Haq hamisha doim ustun bo'ladi, botil doim takta bo'ladi. O'z lug'ati bilan chiqib turibdiki, sidiq degani nimadan chiqqan dedik?
quvvat va shiddatdan va komillikdan chiqqan. Ya'ni juzlar bir-biriga jipslashib komil bo'lishlikdan va quvvatlik qattiq bo'lishlikdan chiqqan. Demak, sidiq degani mana shunday narsa bo'ladi. To'g'ri gapirsangiz, albatta sidiq najot toptiruvchi narsa bo'ladi. Mana Ka'b ibn Malik radhiyallohu anhu. Bu kishining qissasini o'zi bir majlis o'tirib suhbatlashishimiz kerak. Ka'b ibn Malik, hammalaringiz eshitgansizlar buni. Qisqa qilib aytganda, shu Ka'b ibn Malik Tabuk g'azotiga bormaydilar. Nima uchun bormaydi, o'zi ham bilmaydi. Hech bir g'azotga u kishi olib qo'ymagan, ulovini o'sha g'azotga ikkita ulov olib qo'ygan bo'lgan. Ob g'azotga boraman deb tayyorlanib turgan joyida Alloh nasib qilmagan bormagan. Ha Rasululloh chiqib ursin, men ertaga ulovim zo'r yetib boraman orqasidan degan. Rasululloh chiqib ketgan, ketdik deb kab chiqmagan. Ertasi kuni bo'lgandan keyin shayton aytgan, "Ha seni oting zo'r, uloving zo'r, yetib olasan bir choptirasan orqasidan borasan" degan. Ertasi kuni ham qolib ketgan. 3-chi kuni bo'lgandan keyin endi shuncha o'tirganingda birida yana borasan degan. 3-chi kun ham qolgan, 4-chi kun shayton aytgan, "Endi qayerga borasan" degan. Ketib bo'ldi ular ketayotgan joyga degan. Qani edi o'shandan keyin ham chiqsa degan. Chiqsamidim, chiqmagan ekan. Rasululloh borgan g'azot tugagan, yaxshilik bilan, g'animat bilan ular qaytib kelgan. Kelgandan keyin Rasulullohga hamma munofiqlar kelib turib uzr aytishlikni boshlagan. O'shalarning ichida Ka'b ibn Malik ham kelgan. Ahlini yig'ib turib o'zini yaqin kishilarini, "Bu Rasululloh hozir hammani chaqiryapti ekan, bormagan kishilarni nima desam ekan, nima deysizlar" degan. Ka'b ibn Malik shunchalik bir usta odam bo'lganki, har qanday odamni oldidan shunday uzr bilan chiqib ketadigan so'zamol shoir kishi bo'lgan. Gapga usta odam bo'lgan. Rasulullohning oldiga borganimda Rasululloh meni ko'rib g'azablangan kishini kulishday bir kulib qo'ydilar degan. "Keyin nimaga chiqmading g'azotga" degan. Shunda aytganki, "Ey Rasululloh, men agar sizni oldingizda boshqa odam bo'lganda edi, har qanday holatdan chiqib ketardim men" degan. "Lekin sizni oldingizda yolg'on gapirmayman" degan. "Men uzursiz chiqmadim" degan. "Hech sabab yo'q chiqmaganligimga. Menga Allohning hukmini joriy qiling, nima bo'lsa qilaman" degan. Shunda Rasululloh aytdilarki, "Amma hada faqat sadaq" dedilar. Mana shu odam to'g'ri gapirdi degan. Ya'ni bu degani qolgan odamlar nima degani? Mana shu to'g'ri gapirdi degani o'zi chiqib turibdi, qolgan odamlarni hamayli deb turib qo'yvorgan bilan yolg'onchiligini bilib turibdi Rasululloh munofiqlar. "Bo'ldi, seni haqingda Alloh taolo bir hukm qilguncha endi yuraver" degan. Rasululloh hajr qildilar. Shu kishini va uning ikkita sherigi bo'lgan Hilal ibn Umayya, uchinchisi kim? Robi'a ibn Murarat ibn Robi'a. Uchalasini, bular uchalasi u sheriklari ham xuddi kabday to'g'ri gapirgan odamlar. Ularni musulmonlarga gaplashishlikdan man qildi. Bozorlarga chiqsa ham, uylariga kelsa hech joyda, masjidga borsa ham salom bersa aliga olmaydi, birovga gapirsa javob qaytarmaydi. Butun jamiyat ularni umma hajr qildi. 50 kun davom etgan bu narsa. Xotinlariga aytgan, "Xizmatini qilmanglar bular" degan. Bitta o'sha Hilal ibn Umayya qari kishi bo'lganligi uchun xotini xizmat qilishligini so'ragan, o'zini xizmatini o'zi qila olmaydigan odam bo'lgan. Xo'p, shunga ruxsat bergan, qolgan odam ikkalasiga, xotinlariga ham ruxsat bermagan. Shunchalik sinov qattiq bo'lganki, hatto Qur'onda aytayaptiki, "Hatta baqat alayhimul ardu bima rahubat va daqat alayhim anfusuhum." Ularga yer shuncha keng, yer ularga tor bo'lib ketdi. Ularni o'zi ichiga sig'may qoldi. Shunchalik qattiq sinov bo'lib ketdi. 50 kun davom etgan bu narsa. 50 kundan keyin oyat tushdiki, va alas salasati allazina khulifu oyati tushib, o'sha 3ta odamni Alloh taolo kechirdi ularning gunohini deb qiyomatgacha tilovat qilinadigan vahida tushdi ular haqidagi oyat. Shu xush xabarini olib borgan kishi, "Ey Kab, sen onangdan tug'ilgandan beri xursand bo'lmaydigan bir xursandchilikni olib kelyapman senga" degan. Shunda o'zi Kab uni ko'rgandan xursand, shodlanib kelishligini ko'rib, "Alhamdulillah, men tavbam o'zi tushgan shekilli" bilgan. Shunda boyagi kishi xushxabarni bergandan ustidagi kiyimini yechib bergan ekan. "Shundan boshqa narsam yo'q edi" degan. "Agar bo'lsa, undan ziyotini berardim" degan. Rasulullohning oldiga borganimda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning yuzlari shunchalik yorishib ketgandiki, Rasululloh xursand bo'lgan payti odamlar shuni yuziga qarasa bilardi. Butun xursandchilik bo'lib ketdi mana shu sidiq bilan bu narsa. Sidiq bu odamni najot toptirayotgan narsa, biz baraka keltiradi deyapmiz. U nafaqat baraka, baraka desak hozirroq kamlik qilib qoladi deb o'ylayman men. Bu sidiq shunday narsaki, insonni obro'yli qiladigan, insonni dunyosida baraka qiladigan, oxiratida baraka qiladigan, qiyomat kuni
najot toptirib eng oliy martabaga chiqarayotgan narsa bo'ladi bu sidiq degan narsa. Mana Ikrimat ibn Abi Jahlni qarang. Ikrimat ibn Abi Jahl Abu Jahl alayhi lananing o'g'li. Juda ham islomga qarshi turgan, musulmonlarga qarshi kurashgan odamlardan. Hattoki uni yomonligi shunchalik oshib ketganligidan Makka fath bo'lgan paytda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kim Ikrimani qayerda ko'rsa o'ldirsin degan ekanlar. Agar Ka'bani devoriga pardasiga osilib turgan bo'lsa ham o'ldiringlar degan. 4 kishini aytgan ekan. 4 kishini o'shandan ikkitasi ayol, ikkitasi erkak kishi bo'lgan. Shulardan biri Ikrima bo'lgan. Hattoki pardaga osilib turgan bo'lsa ham o'ldiringlar degan. Nimaga? Buni ziyoni shunchalik katta bo'lganligidan bu. Abu Jahlning o'g'li edi va Abu Jahlga o'xshagan juda ham shiddatli bir sarkarda odam bo'lgan. Ani o'shani o'ldiringlar deydi. Buni eshitgandan keyin Rasulullohning bu buyrug'ini eshitgan sahobalar bilasizmi qanchalik darajada haris bo'ladi ularni o'ldirishlikka. Hech qayerga qochib qutila olmaydi odamlar. Ikrima buni eshitib zudlik bilan qochib chiqqan. Qochib chiqib Yamanga ketaman deb turib, borib kemaga mingan. Kemaga minib kema suv ichida ketish paytida kema qattiq istirobga tushgan. Shunda kemachi aytganki, osmondagi Allohdan qattiq so'ranglar degan. Ikrima aytganki, bu yerdakilarchi biz sig'inib yurgan olihalarchi desa, ular bu yerda foyda bermaydi degan. Bunaqangi joyda faqat osmondagi Alloh foyda beradi desa, bu odam aytganki, hozir shu yerda suvda foyda bermasa, quruqlikda foyda beradimi degan. Vallohi Alloh uchun meni zimmamda va'da degan. Agar men shu joydan salomat chiqsam, men borib Muhammad oldiga borib, qo'limni uni qo'liga qo'yaman, inshaalloh meni kechiradi degan. Mana shu joyda sidiq bilan qattiq va'da bergan Allohga. Shu va'dani berishligi bilan kema to'xtagan. Haligi istirobga ketishligi to'xtagan. Bu kishi quruqlikka chiqqandan keyin o'sha paytda o'zida bo'layotgan voqeani qarangki, bu odam sidiq bilan tavba qilib va'da berib turgan paytda Ikrimani xotini Ummu Hakim Rasulullohning oldiga kelib turib, "Ey Rasululloh, Ikrimani kechiring" degan. "Bo'ldi, kechirdim" degan Rasululloh. O'sha paytda o'zida bo'layotgan narsa, u yerda sidiq bilan tavba qilyapti. Bu yerda Ummu Hakim uni xotini kelib turib, "Ikrimani kechiring" desa, "Bo'ldi, kechirdim, u omonda kelaversin" degan. Ka'baga osilib turgan bo'lsa ham o'ldiringlar deyapti-da, uni keyinidan "Kechiring" desa, "Kechirdim" deyapti. Bu narsa agar kimki sidiq bilan bir gapni gapirsa, Alloh taolo u bilan xalqning o'rtasini isloq qilib qo'yishligiga katta dalil bu narsa. Agar siz sidiq bilan gapiring, sizni o'rtangizda Alloh taolo o'zi isloq qo'yadi. Odamlarni rozi qilishlik uchun odam munofiqlik qilib, o'zini yor birodarlarini birga ovqat yeb yurgan do'stlarini sotadi odamlar. U shunchalik darajada kazzobligi marazlashib ketganki, birga ovqat yeydi, birga turadi, o'sha o'zini birodarlari, lekin o'shalarni sotadigan odamlar bor. Nima uchun? Qaysi bir odamlarga yaxshi ko'rishlik uchun. Ani o'sha odamlar xotirjam bo'lsinki, Alloh taolo uni yerda odamlarga o'zidan g'azablik qilib qo'yadi. Va buni aksi agar siz o'zingiz bilan Allohning o'rtasini isloq qilsangiz, sidiq bilan tursangiz, Alloh taolo siz bilan bandalar o'rtasini o'sha paytda isloq qilib qo'yadi, mana shu Ikrimani misoliga o'xshab. Keyin u kishi xotini shoshilganidan borib erini olib kelishlik uchun u paytda bu Ummu Hakim musulma, Ikrima kofir bo'lgan. Kim bir g'ulomi bo'lgan, xizmatchi, nasroniy bir quli bo'lgan ekan. O'sha quliga yur degan, yo'lda men bilan hamroh bo'lasan deb turib, yo'lda birga olib ketgan. Shu yo'lga chiqqandan keyin boyagi quli bu kishini zo'rlamoqchi bo'lgan ayol kishini. Odamlardan ajralgan joyga qo'ygandan keyin zo'rlamoqchi bo'lgan, bu qattiq qarshilik qilgan. Kim bir qishloqqa borgandan keyin qishloq ahliga aytganki, "Mana menga yomonlik qilyapti, yordam beringlar" degandan keyin hali odamlar chiqib buni baylab qo'ygan quldi. Mana bu ham Ikrimani sidqidan o'zining ayolini saqlab qolganligi bo'ldi. Keyin bu borib Ikrimaga aytganki, "Men Rasulullohdan omonlik oldim. Yurgin" degan. Keyin kelgan yo'lda kelishda boyagi qishloqdan o'tgan. Qishloqdan o'tishda mana shu qul shuna qildi menga degandan keyin o'sha yerda o'ldirib tashlagan Ikrima. Bu paytda u kofir bo'lgan. Boyagi qulni o'ldirganda keyin Rasulullohning oldiga kelgan. Rasululloh uni ko'rgandan keyin shodlanib chiqib, "Xush kelibsan Ikrima" deb turib oldiga chiqqan. "Ey Rasululloh, menga mana u aytdi xotinim, siz menga omonlik beribsiz" degandan shunday bo'ldi, "Omonlik berdim senga" degan. Ka'baga osilib o'tirgan holatda o'ldiringlar degan odamni holati qarang qanchalik darajada tez o'zgaryapti. "Ey Rasululloh, meni kechirgan bo'lsangiz", u kishi iymonga kelgan. "Meni haqimga duo qiling, gunohlarimni Alloh kechirsin" degan. "Alloh taolo seni gunohlaringni hammasini kechirgan" degan. "Men va'da beraman, ey Rasululloh, bugundan boshlab men o'zi sizni men rostgo'yligingizni hammamiz bilardik" degan. Allohga qarshilikka qancha pul sarflagan bo'lsam,
buni ikki barobarini sarflayman degan, Alloh yo'liga degan. Agar Alloh uchun qancha urushgan bo'lsam qarshisiga, Alloh uchun men ikki barobariga men va'da beraman degan. Va xuddi shuni aytganidek bo'lib turib, oxiri shahid bo'lib o'lgan kishi. Bu narsa sidiqni mukofoti bu narsa. Gunohlari kechirilishligi, sahobiylik martabasiga musharraf bo'lishligi va hayotini oxirida shahid bo'lib o'lishligi bu narsani bu pulga sotib bo'layotgan narsa emas bu. Va hech falon kazo siz agar nasabdan bo'lsangiz ham bu narsa nasib qilayotgan narsa emas. Otasi hatto Abu Jahl edi bu odamni. Abu Jahl deganda alayhi la'na deyiladigan odam. Hatto Rasululloh aytdilarki, o'liklarni so'kib tiriklarga azor bermanglar dedilar. Abu Jahlni so'ksa uni o'g'li azorlanishligi mumkin, shuning uchun oldida otasini so'kmanglar degan. Bu otasini fosiq kofir bo'lganligi o'g'liga ta'sir qilmaydi. Xuddiki Ibrohim alayhisalomning otalari azor kofir edi. Lekin Ibrohimga hech qanaqangi ta'siri yo'q bu narsani. Nuh alayhisalomning o'g'li kofir edi, lekin Nuhga otasiga bu narsani ta'siri yo'q bu narsani. Eng katta yomonlikning eng kattasi Allohning nomiga yomon gapirishlik bo'ladi, yolg'on gapirishlik bo'ladi. Bu narsa o'sha sidiqni darajasi qanchalik darajada kattaligini hozir men eshityapmiz. Bu narsa shunchalik darajada Allohning huzuridagi maq'adi sidiqqa oborayotgan narsa bu. Va buni aksi o'laroq kizib yolg'on gapirishlik bu narsa buni aksincha holati bo'ladi. Eng katta gunoh ana shu narsa bo'ladi. Hattoki shirkdan ham katta. Eng katta gunoh shirk o'zi. Lekin shirkdan ham kattasi shirkka qo'shilgan bir gunoh bor. U ham bo'lsa Allohning nomiga yolg'on gapirishlik degan. Alloh taolo Qur'onda aytadiki, "Qul innama harrama robbiyal fawahisha ma zahara minha va ma batan val ithma val baghya bighayri al-haq va an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana" va an taqulu ala allohi ma la ta'lamun. Alloh taolo harom qildi sizlarga bu fohish ishlarni oshkorini ham maxfiysini ham hammasini harom qildi. Buni hammamiz tushunamiz fohish ishlar nima ekanligini. Hattoki uni til bilan gapirish ham, hatto ko'z bilan ko'rish ham, hatto boshqa holatlari ham fohish ishlarni Alloh taolo sizlarga harom qildi. Va undan keyin gunoh va birovni haqqiga tajovuz qilishlikni harom qildi. Bu fahsh ishlardan ko'ra yomonrog'i birovni haqqiga tajovuz qilishlik, o'g'irlik qilishlik, birovni molini tortib olishlik. Bu narsa gunohligidan yana ustun, birovga ziyoni ham bor bo'lgan ish bu. Birinchisi fahsh ishlar deyapti. Undan keyin birovni haqqiga tajovuz qilishlik deyapti. Undan keyin Allohga shirk keltirishlik deyapti. Bu shirk keltirishlik bu ikkosidan ham ko'ra yomon. Fahsh ishlardan ko'ra va birovni haqqiga tajovuz qilishlikdan ko'ra yomoni nima ekan? Allohga shirk keltirishlik va undan keyin kelyaptiki va antaqulu ala allohi ma la ta'lamun, Allohning haqqiga sizlar bilmagan narsalarni gapirishliklaring deyapti. Na'uzu billah, bu narsa juda ham yomon bu. Shirk degani o'zi Allohning yoniga bitta sherik qilish degani. Yo Allohning sifatlarida, yo Allohning fe'llarida. Allohning sifatlarida yo Allohning fe'llarida, masalan bir odamda Allohda bo'lgan sifatni bir odamga qilsangiz, o'sha odamni siz Allohga nid, ya'ni shirik qilgan bo'lasiz. Yoki Alloh qilish kerak bo'lgan ishni boshqa bir odamga nisbat bersangiz, yomg'irni faloncha buvom yog'diryapti, rizqni faloncha buvom keltiryapti desangiz, agar o'sha buvolarni odam Allohga shirik qilgan bo'ladi. Mana bu shirk degani bu. Ammo Allohning nomiga yolg'on gapirishlik degani Alloh buyurgan halol qilgan narsani bu harom deyishligi, Allohning halol degan narsani harom deyishligi bu Allohni masxara qilishlik degani. Haligi Allohga shirik qilishlikdan ko'ra ustun turayotgan narsa bu Allohni masxara qilishlik degani bu. Yo'q unda emas deyishlik. Shirk qilgan odamlar Allohga shirk keltirgan odamlar Allohni ulug'layman deb shirk keltiradi. Ammo Allohning nomiga yolg'on gapirgan odam Allohni ulug'lash uchun qilmaydi buni. Bu o'zini ulug'lash uchun qiladi bu narsani. Alloh asrasin, bizni ko'pimizda mana shu aybdan o'ziga yarasha bor. Bilmasdan Allohning nomiga gapirib olishlik bo'ladi. O'zi bilmaydi nima deyotganligini bu odam. Ozroq o'qib, sal bo'lsa ham qiroati chiqib, bir minbarni egallab olgandan keyin odam bilmayman degan narsa o'zini lug'atidan olib tashlaydi bu odam keyin.
u programmadan o'chib ketadi bilmayman degan narsa. Kim nimani so'rasa javob beraveradi. Bilmadim, buni ko'rishim kerak, men bu narsani eshitmaganman demaydi, obro'im tushadi deb o'ylaydi. Nima kelsa gapiraveradi shu narsada. Mana bu narsa eng yomon gunohlardan bo'ladi. Bu kezib, bu yolg'on gapirishlik bu narsa. Bilmasdan turib Allohning nomiga yolg'on gapirishlik. O'zi-ku bilmay odam yolg'on gapirganda bir savdo qilganda bir arzimas bir narsani sotsangiz, olsangiz yolg'on gapirsa baraka uchadi deyapti o'zi. Agar siz hayotingiz yolg'on ustiga qurilsa, er-xotin o'rtasida muomala yolg'onga qurilsa, siz bilan do'stlaringiz o'rtasidagi aloqa yolg'onning ustiga qurilgan bo'lsa, bu hayotda baraka qochadi u narsada. Va bu yolg'oningiz oshib-oshib borib endi Allohning nomiga yolg'on gapirishga o'tsangiz, Rasulullohning nomiga yolg'on gapirishlikka o'tsangiz, Rasululloh aytmagan gapni aytdi desa, Rasululloh qilmagan ishni qildi shuni desa, bu eng katta akbarul kabair bo'ladi. Rasululloh aytdilarki, kim meni nomimga yolg'on gapirsa, u joyini do'zaxdan tanlab olsin deganlar. Shuning uchun ham Zubayr ibn Avvam radhiyallohu anhu Rasulullohdan hadis aytishligi juda ham kam bo'lgan ekan. O'g'li so'ragan paytda, siz Rasululloh bilan juda uzun vaqt suhbatda yurgansiz-ku, ey ota, nimaga boshqa mana bu sahobalar aytganday, Abu Hurayra aytganday, boshqa Anas aytganday siz hadis aytmaysiz deganda, ey o'g'lim, men Rasulullohdan bir hadis eshitganman, o'sha meni man qiladi degan. Rasululloh aytgandilarki, kim meni nomimga yolg'on to'qisa, joyini do'zaxdan tanlasin degan edi. Men Rasulullohga yolg'on to'qib qolishlikdan qo'rqaman degan. O'sha uchun Rasululloh bilan qancha uzun vaqt birga yurgan bo'lsa ham, bu kishi kam hadis aytgan ekan. Zubayr ibn al-Avam Rasulullohning havorisi, ya'ni Rasulullohning fidoyisi bo'lgan, Rasulullohning yonidan jilmagan. Xuddiki Rasulullohga hozirgi til bilan aytganda filixrani til dedi-ku. O'shanday Rasulullohga himoyachi bo'lib o'zini o'sha fido qilib yurgan odam bo'lgan. Ham Rasulullohning ammasining o'g'li bo'lgan. Rasulullohga o'zini fido qilgan kishi shunday bo'la turib ham Rasulullohdan kam hadis aytgan. Bu degani Rasulullohning hamma holatini ko'rgan u kishi. Hamma gap, ko'p gaplarni eshitgan. Lekin shunday bo'la turib ham kam hadis aytganligi Rasulullohning nomiga yolg'on gapirib qo'ymaydigan. Bir narsani halolni halol degan odam, haromni harom degan odam kimni nomidan gapiryapti bu? Allohning nomidan gapiryapti bu. Mana shu narsa halolmi desangiz, ha halol desam, bu deganimki Alloh aytayapti halol deb deganida mendan nima so'rayapsiz bo'lmasa? Siz so'raganligingiz mana shu narsada Allohning hukmi nima deb so'ragan bo'lasiz. Men bundagi Allohning hukmi shu halol yoki Allohning hukmi harom deganim Alloh nomidan turib shirga men imzo qo'ygan bo'laman. Ibn Qayyim rahimahulloh kitob yozib, o'sha kitobining ismini A'lamul Muvaqqi'in ar-Robbil Alamin deb ismlagan. Ya'ni Alloh tomonidan qo'l qo'yuvchilar degan. Ulamolar degani ya'ni. O'sha ulamolar fatvo bergan paytda mana shu narsa mumkin, mana mumkin emas, mana halol, mana harom deb qo'l qo'ygan, go'yoki ular Alloh tomonidan qo'l qo'yyapti degan. Demak, u odam bilsin kim tomonidan turib gapirayotganligini. Bir kishidan bir so'ralib qoldiki, nimaga minbarda turganda imom hassa ushlab turadi? Men o'ylanib qoldim, nimaga hassa ushlab turar ekan? Haqiqatan buni hech bir o'ylab ham ko'rmagan ekanmiz bu narsani. Hassa ushlab turishlikning hukmi nima? Rasululloh ushlab turganlarmi hassa? Deb so'radi boyagi kishi, qovog'ini uyib turib javob beryaptiki, tayyor turish kerak, urib yuborish kerak dedi. Men hazil qilyapti deb o'ylasam, rostdan aytyapti ekan, keyin gapini yana tushuntirib ketdi. Oldiga kelgandan dedi, solib yuborishga tayyor turish kerak imom dedi. O'sha uchun dedi, qo'liga hassa olib keldi. Kulgulik gapu, lekin ahvolimiz mana shunday bo'lib qoldi. Allohning nomiga odam bilmasdan bir narsalarni gapirishlik bu juda ham katta gunoh bo'ladi bu. Nima bo'lganda ham tavba eshigi ochiq inshaalloh. O'tgan narsa o'tib ketgan. Inshaalloh bundan keyin sidiq bo'lishlikni Alloh taolodan so'raylik. Alloh taolo hammamizni to'g'ri gapiruvchilardan qilsin. Gunohlarimizni kechirsin. Bir shoir aytar ekan, alayka bis-sidqi walau annahu ahraqaka sidqu binaril wa'idi. Agar sidiq seni agar kuydirsa ham sen o'sha sidiq bilan to'g'ri gapirishlikni o'zingga lozim tutgin. Allohning roziligini istagin va xalqqa e'tibor bermagin sen xalqga. Kimki Allohni nima qilib turib, g'azablantirib, odamlarni rozi qilsa eng ahmoq odam o'sha degan. Bu ma'nolarni biz albatta bilib o'tdik. Odamlarni rozi qilaman deb turib Allohni g'azablantirgan odam bu narsa juda ham katta bir baxtsizlikka uchragan bo'ladi.
o'sha Mulo'ana nimasida voqeasida o'qidik boligi ayolni qilgan ishini. Hilol ibn Umayyani xotini bir kishi bir odam bilan zino qilgan. Zino qilgan holatda eri kelib turib ushlab olgan uni. Xotinini zino ustida ushlab Rasulullohga aytganki, "Ey Rasululloh, men xotinimni mana shu holatda ushladim. Nima qilay?" deganda Rasululloh xotinini olib kelib yoqqa degan. Xotinini olib kelgandan keyin qildingmi deganda yo'q degan. Zino qilmadim men degan. Keyin la'natlashgan. Bunda Nur surasida bu narsa bu haqida oyat nozil bo'ldi. Buni mulo'ana oyati deyiladi. Fiqh kitoblarida ma'lum uni shartlari nima ekanligi. Qisqasi aytganda agarda Alloh asrasin, akramakumulloh, agarda bir ana shu holat bo'lsa, masalan bir kishi o'zini xotinini zinoda ayblab yoki ushlab olsa va uni guvohlari bo'lmasa, odatda guvohi bo'lmaydi bunday holatda. Bu odam qozini yoki imomni oldiga kelib turib, o'sha paytda Rasulullohni oldiga olib kelib turib la'natlashilgan. Ya'ni er aytadiki, to'rt marta men guvohlik beraman, xotinim zino qildi. Men guvohlik beraman, xotinim zino qildi. Guvohlik beraman, xotinim zino qildi deb 4 marta aytib, 5-sida agar men yolg'on gapirayotgan bo'lsam, menga Allohning la'nati bo'lsin deb aytadi. O'shandan keyin xotini agar xotiniga sen shu ishni qildingmi deydi, yo'q, yo'q bilan bo'lmaydi. Sen ham shu gapni aytasan deydi. Xotini 4 marta men guvohlik beramanki, erim yolg'onchi. Men zino qilganim yo'q. Deb 4 marta aytib, 5-sida agar men yolg'on gapirib, erim rost gapirayotgan bo'lsa, menga Allohning la'nati, menga Allohning g'azabi bo'lsin deydi. Mana shu bilan u xotinga rajm qilinmaydi, toshbo'ron qilinmaydi, ikkosini o'rtasini abadiy ajratib yuboriladi. O'sha Allohning menga g'azabi bo'lsin degan joyi kelgan paytda Rasululloh shuni to'xtatgandan keyin boyagi ayolga qarab, "Agar sen gunoh ish qilgan bo'lsang, Alloh taolo kechiradi, tavba qilgin. Lekin bu gapni gapirmagin. Allohning g'azabi bo'lsin menga demagin, bu yomon narsa bu." deb aytganlarda haligi ayol bir to'xtab turgan. Sahobalar qarab turib, "Bo'ldi, qaytyapti" deb o'tirgan. Orqaga qaytyapti deb o'tirganda haligi ayol, "Men qavmimni sharmanda qilmayman. Hozir men zino qildim desa, meni orqamdagi qavmim men sababli sharmanda bo'ladi." deb o'zini qavmi uchun o'sha joyda turib berib, "Yo'q, erim noto'g'ri gapiryapti, bo'lmasa menga Allohning g'azabi bo'ldi" deb aytgan. Rasululloh aytdilarki, "Ikkolaringdan bittalaring olib ketdinglar g'azabni" degan. O'ylab ko'ring, bu juda ham yomon holat bu. O'sha ayol shu ishni nima uchun qildi? Uni qilgan zinosidan ham ko'ra o'tib tushdi bu qilgan ishi. U nima uchun qildi bu ishni? O'zini qavmini rozi qilishlik uchun Allohning g'azabini keltirdi, mayli dedi. Lekin qavmi mendan g'azablanmasin dedi. Rasululloh aytdilar, agarda guvohsiz birovni olib kelib had urish mumkin bo'lganda edi, shu ayol mendan bir ko'rardi, ko'rilgan degan. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilganlar buni zino qilganligini. Chunki tug'ilgan bola aynan o'sha ayblangan Sharik ibn Sahma degan kishi bo'lgan, xuddi o'sha odamga o'xshagan bolani tuqqan. Allohning g'azabini menga bo'lsin deb o'sha vaziyatdan chiqib ketyapti. Bu aytishga oson bo'lgan narsa bu narsa, lekin biz uchun ham shu holat kelib qolishligi chiqapmiz. Alloh asrasin, o'zini yo'lda sobit qilsin. Bir vaqt kelar, siz o'sha holatda turib qolarsiz bir holatda. Shunday holat bo'ladiki, sizdan Alloh rozi bo'ladigan yoki xalq rozi bo'ladigan holatga tushib qolishingiz mumkin. Shu paytda Alloh taolo o'zi sobit qadam qilsinki, Allohni rozi qiladigan ishni qilishlikdi. Bu hammaga ham nasib qilmaydi bu narsa. Xo'p, Alloh taolo gunohlarimizni kechirsin, aytgan gaplarimizga, eshitganlarimizga amal qilishlikni nasib qilsin. Hayotimizga Alloh taolo o'zi baraka bersin. Mana shu qalb amallaridan tushuntirib o'tyapmiz. Mana 5-sini o'tib bo'ldik. Bugunkisi sidiq. Mana shu sidiqni agar yaxshi turib bersa odam, qalbi bilan, amali bilan, tili bilan sidiqda turib bersa, inshaalloh Alloh taolo unga baraka eshiklarini ochadi. Boshqa odamlarda baraka bo'lmagan paytda sizda baraka bo'ladi inshaalloh. Bu narsa sidiq bilan bo'ladi bu narsa. Sidiq haqiqatdan o'zi qalbingizdan Alloh taolo uchun turib berishligingiz bo'ladi bu narsa. Subhanakallohumma va bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astag'firuka va atubu ilayk.